Bismillahirrahmanirrahim. Assalamu alaikum ve rahmetullahi ve barakatuhu. Hürmetli azabudaçlar, musafirde gürtdoşlar. Bana bugünkü darvazamız Farg'ona viloyatining Oltiariq tumaniga o'rnatildi. Bu darvazamız bir uchlik reflonka darvazadan tayyor bo'ldi. Listlari bir uchlik aytganimdek, profillari 6-ga 4lik, stoykalari 8-ga 8lik. Mana taglariga shibillari bo'ldi. 8lik shibillardan zamoklari har doimgidek zubur zamokdan bo'ldi. Ko'rishlaringiz mumkin, arqon chaspaklari qo'yilib, do'pichalarini sariq qilib bo'yab berdik, ishni bo'yab berdik. Bu darvozamizni razmeriga keladigan bo'lsak, eniga 290, balandligiga 310likka bo'ldi. Ko'rishlaringiz mumkin, hozir mana orqa tomonlarini ham ko'rsatishga harakat qilib ko'ramiz. Mana zamoklarini ham har doimgidek ochib ishlayapti. Juda ajoyib. Orqa tomonlari mana tekis bo'ladi. Videolarimizni yoqqanmizda kommentariya va fikrlaringiz qoldirishlaringizni so'raymiz. Obuna bo'lmaganlar, obuna bo'lib qo'yasizlar degan umiddamiz. Bu uzumini olib qo'ymayapti-yu degan hayolga bormanglar. Oltiariq xalqi uzumni eng zo'r joylardan bitta joy. Xudo xolasa, kelaverasizlar pishig'ida. Videolarimiz yoqqan bo'lsa, like bosasizlar, kommentariya va fikrlaringiz qoldirishlaringizni so'raymiz. Obuna bo'lib qo'ygan, obuna bo'lmaganlar, obuna bo'lib qo'yasizlar degan umiddamiz. Sog' bo'linglar, salomat bo'linglar. Allohga emonat bo'linglar.